assalomu alaykum demak qisqa muddatli tanaffuslardan so'ng kanalimizdagi darslarni berishni boshladik demak biz tengsizliklar mavzusidan boshlashni qabul qaror qildik boshlashga ho'p bundan oldingi mavzularimiz tenglamalar mavzusi mavjud bu tenglamalar mavzusini tashlaymiz uni ham darslarni tayyorlab tashlaymiz ho'p undan oldingi ko'rsatkichli funksiyalar ko'rsatish tenglamalar ko'rsatish tengsizliklar mavzusini p oxirrog'ida tashlashga qaror qildik sababi uni maxsus pullik yopiq kanal hosil qilgandik o'sha kanalga tashlashga qaror qilgandik ho'p shu sababdan hop uni ham kutib turasizlar oxirrog'ida tashlaymiz ho'p hozir kelgan joydan davom ettiramiz hop maxsus qoidalarni ham joriy qilib qo'ydik hop ular bilan tanishtirib o'tamiz sizlarni ho'p demak birinchi tengsizligimizni ko'rib o'taylik birinchi teksiligimiz quyidagicha x 4 to'rt taqsim x 4 to'rt kata yoki teng iks plus taqsim iks minus va ikkinchi qismi 2 x ik qo'sh ko'paygan iks qo'shuv olti katta noldan deyilgan demak buni ko'rinishini quyidagicha o'zgartiramiz mana buni tenglik tengilikni bu tarafiga o'tkazib yuboramiz demak x 4 to'rt taqsim k 4 to'rt to'rt ayilgan x qo'shuv 4 taqsim k minus ya'ni mana bu joyda x 4 to'rt katta yoki teng noldan mana bu ko'rinishi keladi ho'p endi mana bu joyda keling englamamiz tegsilini chiroyliroq ko'rinishga keltirish uchun x ni old tarafga o'tkazib yuboraman. demak x 2 ga aylantirdim sezgan bo'lsangiz mana bu joyda minus ishorasi chiqib ketadi va mana bu joyi x 6 ga aylantirdim minus ishorasiga chiqib ketgani uchun minus 1 ga bo'lib yuborishim kerak edi demak buni bo'lib yubordim deb qaraymiz va mana bu ko'rinishga keltirib olaman demak mana bu tengsizligimiz ko'rinishi mana bu ko'rinishda paydo bo'ldi endi ayirishni bajarib olaylik demak ayirishni birinchisida ayirishni bajarib olgan holatimizda nima paydo bo'ldi bizda x 4 ning kvadrati ayirilgan k plus to'rtning kvadrati mahrajimizda nima paydo bo'ladi mahrajimizda k plus to'rt ko'paygan x minus to'rt demak bu katta yoki teng nol paydo bo'ldi ho'p endi qo'shimcha ravishda ho p aytib o'tishim kerak mana bu joyda aniqlanish sohani keling x teng emas minus ga, x teng emas 4 ga. mana bu aniqlanish sohamiz buni esdan chiqarmasligimiz kerak hop demak mana bu ikkinchi tenglamani ishlashdan oldin mana buni o'zini soddalashtirib olishga qaror qildim a kvadrat mana buni a a kvadrat mana buni minus b kvadrat deb olsam ikkita qavsga ajratib olishim mumkin bo'ladi demak x minus to'rt qo'shuv x plyus to'rt